Men safarga ketyapman xotin, ruxsatimsiz chiqma ko'chaga. Xo'p bo'ladi dedi ayol jim, xotirjamlik cho'kdi o'rtaga. Ikki kuncha o'tib oradan taqilladi darvoza sekin. Kim u ayol so'radi undan, men otangning do'stiman qizim. Otang betob yotibdi uyda, shuni senga aytgani keldim. Ayol dedi titroq kuyda, shifo bersin yaxshiyam bildim. Borolmayman lekin ming afsus, erim ketgan olis safarga. Chiqma degan ko'chaga essiz, kelsa borib kelamiz birga. 2 soat o'tmasdan yana taqilladi darvoza qattiq. Kim u ayol dedi baralla, ukangiz man gapirdi achchiq. Otam biroz og'ir ahvolda, sizni so'rab kutyapti xalak. Padaringiz axir har holda, tosh emasdur sizdagi yurak. Ukajonim xato o'ylama, pochchang kelsin safardan qaytib. Hech qayerga chiqma deganda, shifo bersin borib qo'yaytib. Uka ketdi qaytib ortiga, opa biroz qildi yondi. Alam qildi ketolmay birga, sadoqati tufayli qoldi. Darvoza taqilladi yaqinroq tushga, ayol ko'ngli urtanib rosa ulgurmadi kim u deyishga. Opa otam qildilar qazo, bosmadingiz bir bora qadam. Ayol yig'lab derdi ey xudo, jannatlarga kirsinlar dada. Hech narsani o'ylamay ayol darvozadan chiqmoqchi bo'ldi. Shu payt ketdi yerga xayol, chalam yo'q deb yerga yiqildi. Uka jahl qildi-yu qaytdi, tushunmasdan opani bir zum. Shunday bo'lgan zamoni u payt, telefonlar bo'lmagan kun o'tib safardagi er qaytib keldi sog'u salomat. Voqiyani tinglab beridir, bormabsan-da attang o'sha payt. Gapingizni yerda qoldirsam, gunohidan qo'rqaman buni. Indamasdan bilganim qilsam, qiynalaman oxirat kuni. Yig'lagancha uxladi ayol, tushga kirdi o'lgan otasi. Unga kulib qo'ydi-da xiyol, qizim yaxshi dedi hammasi. Bir amaling yoqib xudoga, Alloh menga mukofot berdi. Itoatgo'y bo'lgan dingirga, jannatimiz hammamiz endi. Qara jannat ro'yxatlarida onang, ukang, ering va o'zing. Qarindoshlar jamdur barida, oldimda ham yorudur yuzing. Qay holatda o'lsa ham bari, jannatlarga bo'lar musharraf. Sevintirding jon qizim mani, sening otang ekanim sharaf.